Assalomu alaykum muslimalarim, shirinliklarni dodasini tayyorlaymiz. Sut, shakar, tuxum kraxmalini pastroq olovda quyilguncha aralashtirib turamiz. Chiroyli rangga kirgan kremimiz ustiga havo kirmaydigan qilib paket yopamiz. Shu xonada sovuguncha olib qo'yamiz. Endi esa biskvitni tayyorlab olamiz. Tuxum hamda shakarni oppoq qilib ko'pirtirib olamiz. Qancha ko'p mikser qilsangiz, shunchalik ko'tarilib chiqadi. Sut hamda o'simlik yog'i solib, un razzihlitil bodom unini elakdan o'tkazamiz. Uyingizda bodom uni yo'q bo'lsa, shuncha miqdorda unga almashtirishingiz mumkin. Hozir kunda bodom unini hamma joydan topsa bo'ladi. Yaxshilab mikser qilib olamiz. Masamizni qolipga qo'yamiz. Pergament qog'oz solishni unutmanglar. Tekislab modellangan bodom bo'lakchalaridan sepib olamiz. Xona haroratida sovib turgan kremimizni olib, kondenser qopchasiga solamiz. Qolipdagi massa ustidan uzorlarni tushirib, siqib chiqazamiz. Men rombik shaklini tushirdim. Pishirish uchun pechga yuboramiz. Xonaga tarqalgan xushbo'y hid pishgandan dalolat. Biroz sovutib, ustidan shakar upasini sepamiz. Nima desam, mazasi bomba.